slayddan tushishga nima deysiz braziliyaning fortaleza shahridagi sohil bo'yi parkida dunyodagi eng baland suv slaydi qurilgan uchish uchun hayajoningizni jilovlab oling chunki bu galgi attraksionimiz sizni es qushdan ayiradi bu kabi atraksionlar dunyoda barmoq bilan sanoqli u juda ajoyib ushbu attraksion nomi insano va u dunyoning turli burchaklaridan turistlarni o'ziga jalb etib keladi shuning uchun ham biz uni ro'yxatimizga kiritdik Balantligi 135 fut bo'lgan attraksion braziliyaning mashhur xaloskor iso masi haykali balandligi bilan teng uning 70 gradus burchak ostidagi suv slaydlari shisha toladan yasalgan ushbu tepaliklardan soatiga 65 mil tezlikda tushiladi bu inson insanoni eng tezkor suv slaydi ekanligini bildiradi bu yerdan omon chiqmasam kerak u juda baland men esa balandlikdan yomon qo'rqaman tezlikni yanada oshirish uchun bunga amerikadan keltirilgan nasoslar o'rnatilgan Sus, so galon bu nasos soatiga oltmish ming gallon suv kurkab beradi bu esa juda ko'p degani bir yuz ellik bitta zinadan chiqib bo'lganingizdan so'ng manzarani tomosha qilib bo'lgach manzilga okay. yetib kelasiz Oh, xudoyim qaltirab ketyapman mana buni qara ko'ryapsanmi Oh, bu yerdan juda vahimali ko'rinyapti Oh, xudoyim slaydga chiqib olgach 5 soniya ichida sizni pastga irg'itib yuborishadi o yo'q yo'q ey xudoyim chuqur nafas oling ey xudoyim va yotib oling insanoda uchganda baqirmaslikni iloji yo'q maza wow. yana uchaman yana uchgim kelyapti davom etamiz ro'yxatimizdagi keyingi o'rinni harbiy tanklar egallagan o'och ana qoyil londondan ikki soat masofa uzoqlikda joylashgan fermada bir biridan alamini ololmayotgan do'stlar o'n sakkizta harbiy tank yordamida bemalol niyatini amalga oshirishi mumkin <laughs> bu yer tanklar o'yingohi dunyo bo'yicha tanklarda match uyushtirish mumkin bo'lgan yagona bu maydon ro'yxatimizning 43 uchinchi pog'onasidan joy oldi angliyaning birminemidagi 2003 yilda ochilgan ushbu sobiq mashq maydoni 250 akr keladigan dalada bemalol o'n beshta tankni boshqarib o'zingizni haqiqiy tank haydovchisidek his qilish va do'stlar bilan o'ynash imkonini beradi bular af 432 tanklari ushbu turdagi tanklar yaqin masofaga o'q otishga mo'ljallangan rangli kotokchalar tankni boshqarishni o'rganib olgandan so'ng temir aravalar yordamida dushmandan ochingizni olishga kirishasiz ya'ni haqiqiy jang boshlanadi zirhli <tankli> minorani ochib yuqoriga ko'tarilamiz boshimizni tashqariga chiqarib olamiz o'ng tomondagisini nishonga olamiz nima qilishni ham bilmay qolasan xayolingdan faqat ular menga o't ochishdan oldin ulgurib qolay degan fikr aylanaveradi u kutyapti hujumga tayyorlaning o't och tanklar sirti 2 dyum qalinlikdagi po'lat bilan qoplangan ushbu tanklar rangli koptokchalarni soatiga 340 mil tezlikda ota oladi tasavvur qiling kattagina apelsin hajmidagi shar tanangizni teshib o'tib ketsa ushbu tanklar shu sabab bizning mohir nishonchi nominatsiyamizga sazovor bo'ldi bizga hujum qilishyapti qo'mondon buyruq bermaguncha hujumga o'tilmaydi har bir jamoada umumiy 12 ta raund bor va bir raundda faqat bitta ok o'q otilishi kerak shu sabab mo'ljalga olishda e'tiborli bo'ling yashanglar yigitlar quloqim faqat bir narsani eshitdi işte. chap tomonda o'ng tomonda degan gaplar tayyormisiz tayyormiz tegdi qoyil agar jang maydonini harorati sizni qizdira olmayotgan bo'lsa xavotir olmang tankning ichi 100 darajagacha isib ketadi bu esa bosim ostida ishlay olish qobiliyatingizni sinaydi yuzimdan sekin ter oqa boshladi bu meni biroz xavotirga soldi tayyorlaning hujumga o'tamiz jang qilgan sari odamda jo'shqinlik kuchayadi bu sizni yanada tezkor harakatlanishga undaydi ichkari juda issiq va qorong'u biroz qo'rqinchli tajriba bo'ldi men uchun qorong'ulikdan qo'rqmasangiz ya'ni sizda klastrofobiya kasalligi bo'lmasa demak bemalol bizning rangli koptokchalar bellashuvimizda g'oliblikni qol kiriasiz ajoyib anchadan beri bunday xumorimdan chiqib o'yin o'ynamagan edim boshqa joyda bunaqa mazza qil olmaysiz